etyutlar ustida ishlash ikki kishilik etyutlar ustida ishlash jarayoni xususida ikki kishilik etyutlarda o'quv topshiriqlari birmuncha murakkablashib bir, bir qancha yangi tushuncha va elementlarni egallash talab qilinadi etyutlardagi muloqot jarayonida harakat qilayotgan qahramonlarning turli qarashlari to'qnashuvi intilishlari harakat rivojida qarama qarshilikni keltirib chiqarib uzviy kurash jarayonini yuzaga keltiradi shunday bo'lishiga qaramay ular xatti harakatlarining turli maqsadlarini rivojlantirsa ham ishtirokchilar bir birlarisiz mustaqil harakat qila olmaydilar chunki asarning yetakchi harakatdagi voqealar rivojida ular bir biriga uzviy bog'langan bo'ladi shuning uchun etyudning yetakchi xatti harakatini rejalashtirayotganda har bir ijrochining qaysi harakati bir xil voqeani yuzaga keltirishini aniqlab olishi kerak bundan tashqari ikki kishilik etyudda har bir qahramonning ma'lum mavzusi bo'lib uning mavzusi oliy maqsadda o'z aksini topib aniq xatti harakatlarda namoyon bo'ladi ikki kishilik etyudlarda parallel ravishda ikki mavzu rivojlanadi ikki mavzuning aloqasini tushunish unchalik oson ish emas bu ikki mavzuning to'qnashuvi natijasida qarama qarshilikda juft etyudning asosiy g'oyasi vujudga keladi bu vaziyatda biz qahramonning harakati va mavzusini asosiy deb qarab unga qarab etyuning asosiy mavzusi va g'oyasini aniqlaymiz qarshi chiqayotgan qahramonning mavzusi va harakatini ikkinchi mavzu va qarshi harakat qilib olish mumkin ikki kishilik etyut ustida ishlash jarayonida talaba qahramonlarning xarakterini aniqlash va egallashning prinsiplarini o'rganishi lozim bu bosqichda bu narsani o'rganish uchun muallifning ssenariysidagi ishtirokchilarning xarakteristikasi material bo'lib xizmat qiladi rejissyor va ijrochi ssenariyda ko'rsatilgan xarakterning chizgilarini topishda yanada aniqlashtirib ta'sirchanligini eng yuqori bosqichga olib chiqishlari lozim shuningdek xarakter juft etyudlarda ham muhim sanaladi eyutdagi barcha ishtirokchilarning o'ziga xos jihatlarini izlab topishda rejissyordan katta mehnat talab etiladi etyud ustida amaliy ish olib borganda uning ma'nosi yaxshilab o'rganilib harakatga yetaklovchi sharoitni to'g'ri yo'naltirib harakat orqali har qanday vujudga kelgan savolga javob bera olish kerak yetakchi xatti harakat yo'nalishini sezishi uchun uni vujudga keltiradigan bo'laklarni bo'lishni o'rganish uchun ish jarayonida voqeadan voqeaga o'tishdagi sahnaviy harakat rivoji yo'nalishini ko'p marotaba tahlil qilish lozim ko'pincha talabalar etyudni chuqur tahlil qilmay yuzaki qaraydilar ularning ko'proq etyudning tashqi tomoni fabulasi qiziqtirib o'z ijrochilari orqali tasvirlashga harakat qiladilar etyud rivojini chuqur tahlil qilish faqatgina fabula yo'nalishigina bo'lib qolmay balki sahna badiiyligining boshqa elementlari orqali ham amalga oshiriladi ikki kishilik etyutlar ustida ishlayotganda har bir aktyor talaba ish jarayonida rejissyor yoki ijrochi vazifasini bajarganda quyidagilarni aniq bilishi lozim ma'lum sahnaviy voqiyaga qanday yondashish kerak berilgan shart sharoitda haqqoniy harakat degani nimani anglatadi rolning mantiqiy harakatini bajarishda o'zining g'oyasi deganda nimani anglatadi rolning begona so'zlarini qanday qilib o'ziniki qilish va qanday qilib qahramonning fe'l atvorini o'zining xayolida yaratilgan mantiqiy fikr bilan boyitish mantiqiy harakatni qanday qayd etish kerak lekin qayt qilish mumkin bo'lmagan sezgilar mantig'i uzviy ravishda rivojlanayotgan yetakchi xatti harakatga qanday yaqinlashish o'zining oliy maqsad haqidagi tushunchasini harakatga o'tkazish qanday qilib tipik xarakterlarni yaratish buning uchun obrazni yaratishda tanish berilgan shart sharoitlarni va xarakterlilikning elementlarini topish hurmatli talabalar diqqat qiling etyudning maqsad va g'oyasini ochib berishda etyud dramaturgiyasi aktyorlik ijrosi rejissyorlik fantaziyasi mizansena va badiiy ifodaviy vositalar muhim va birlamchidir hurmatli talabalar ikki kishilik etyutlar ustida ishlash yuzasidan quyidagilar uyga vazifa sifatida qayd etiladi birinchi topshiriq bir va ikki ishtirokchi ijrosidagi etyutlarning farqli jihatlarini aniqlang ikkinchi topshiriq ikki ishtirokchi ijrosi uchun badiiy adabiyot asosidagi etyut dramaturgiyasini tayyorlang